Qandli diabet ham ijtimoiy ham iqtisodiy ahamiyatga ega kasallik. Afsuski boshqa mamlakatlar kabi O'zbekistonda ham kasallanish ko'rsatkichi oshib bormoqda. Mazkur kasallik o'tgan yili 2018-yilga nisbatan 11.4%ga, xalqonsimon bez kasalliklari esa 0.24%ga oshgan. Oliy Majlis Qonunchilik palatasining fuqarolarning sog'lig'ini saqlash qo'mitasida bugungi kunda aholiga ko'rsatilayotgan endokrinologiya xizmatlari holati tahlil qilindi. Shu yilning aprel oyida davlatimiz rahbarining tegishli qarori bilan 2019-2021 yillarda aholiga endokrinologiya yordami ko'rsatishni takomillashtirish bo'yicha milliy dastur tasdiqlangan. Shu asosda aholiga ixtisoslashtirilgan tibbiy yordam ko'rsatilmoqda. И на сегодняшний день мы можем констатировать тот факт. Bugungi kunda mamlakatimizda ixtisoslashtirilgan ilmiy amaliy tibbiyot markazlari soni 13 tadan 17 tagacha yetdi. Hududlarda ularning 14 ta filiali, shuningdek 310 ta ixtisoslashtirilgan o'rinlar tashkil etildi. Qalqonsimon bez, qandli diabet kasalliklarida profilaktika muhim ahamiyatga ega. Shu o'rinda O'zbekiston 2030-yilga qadar yuqumli bo'lmagan kasalliklarning o'lim ko'rsatkichini 30%gacha qisqartirish dasturida ishtirok etayotganligini ta'kidlash lozim. Tadbirda videokonferensiya aloqa shaklida Respublika ixtisoslashtirilgan ilmiy amaliy tibbiyot markazi bosh vrachi axborot berdi. U muammoli holatlarga to'xtalar ekan, endokrinolog shifokorlar ish yuklamalarining oshib borayotganligiga e'tibor qaratdi. Masalan, reglamentga ko'ra Andijon viloyati Asaka tumanidagi oddiy shifokor kuniga 26 nafar bemorni ko'rikdan o'tkazishi lozim. Ish kunini ertalab 7:30 da boshlaydi. Har bitta bemorni ko'rikdan o'tkazishga 15 daqiqa vaqt ketadi, yana 10 nafar bemorni ko'rikdan o'tkazishi kerak. Bundan tashqari uyda bo'lgan bemorlar bor. Aslida kuniga u 70 nafar bemorni ko'rikdan o'tkazmoqda. U yana reanimatsiya bo'limi, tumanlararo statsionarlar, dori-darmonlarni tarqatish, statistika hisobotini yuritish hamda COVID markazlaridagi bemorlarga maslahat berish uchun mas'ul. Masalan, Rossiyada 35 ming kishiga bitta endokrinolog to'g'ri keladi. Bizda esa hozirgi kunda 100 ming nafar aholiga bitta endokrinolog shifokor to'g'ri kelmoqda. Hech bo'lmasa bitta shifokor 50 ming aholini qamrab olishini ta'minlasak ham yaxshi natijaga erishgan bo'lardik. Xalq vakillari ayni muammo yuzasidan birlamchi tibbiy sanitariya yordamining shtatlar me'yorlariga qo'shimcha sifatida endokrinolog, shuningdek bolalar endokrinologi lavozimini kiritish taklifini bildirishdi. O'rganishlar yakunlari bo'yicha mahalliy davlat hokimiyati organlariga qalqonsimon bez kasalliklari profilaktikasi uchun qo'llaniladigan kaliyadet preparatini sotib olishga hamda qandli diabet kasalligini qalqonsimon bez kasalliklarini erta aniqlash uchun qo'llaniladigan reaktivlarni sotib olish uchun mablag'larni o'z vaqtida ajratilishini, endokrinolog shifokorlarni to'liq ta'minlanmagan hududlarda to'liq ta'minlash choralarini ko'rish, shuningdek bugungi kunda ularning yuklamalaridan ortiq ishlayotganliklarini inobatga olgan holda ularning shtat me'yorlarini qayta ko'rib chiqish masalasi va endokrinologiya muassasalari tizimida integratsiyalashgan faoliyatni yo'lga qo'yish va buni kuchaytirish maqsadida axborot kommunikatsiya texnologiyalarini keng joriy etish va elektron hujjatlar almashinuvini yo'lga qo'yish muhimligi to'g'risida takliflar bildirildi.